السلام عليكم عزيز ابناشلارımız mana ko'rdingizmi Yamaha PSR A5000 yangi korobka mana bugun Qozog'istondan Bahrom aka va tashrif buyurdilar xonadonimizga. Assalomu alaykum Bahrom aka. Aka yaxshi keldingizmi? Rahmat. Qozog'istonning Chimkent shahridan Bahrom akamiz mana Yamaha A5000 yangi korobka ochib beramiz. Aka ochmasdan oldin tabrik so'zlaringizni bir izhor qilib yuborsangiz muxlislar uchun. Aka Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Mana Abdug'afur akamizni xonadoniga keldik. Ko'p vaqtdan beri Instagram, YouTube'dan kuzatib yurardik. Shu mana bugun nasib qilgan ekan. Shu yerdamiz. Inshaalloh ko'ramiz. Mana olib qo'ying mana Yamaha PSR A5000 yangi korobka ochib beramiz mana. Plombalar ham turibdi. Nina tegmagan. Ochib, programmalashtirib, dasturlashtirib, hammasini to'liq versiya sifatida qilib beraman programmalar, xudo xohlasa inshaalloh. Inshaalloh xudo xohlasa mazza qilib chalasizlar. Bahromjon, ochamizmi? Ochamiz. Ochamiz-a buni. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Dasturlashtirib, hamma programmalarni ichiga xotirasiga joylashtirib beraman va buni faqat yoqiladi, shundoq chanladi. Bizani kuzatishda davom eting.